Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa Optim markazi inshaalloh ishlarimiz davom etmoqda. Bu stol stullarimiz ratan, lola fasonlarimiz Samarqand viloyati Samarqand shahariga dastavka qilib beryapmiz. Dastavka xizmatimiz O'zbekiston bo'yicha bepul. Optim markazini pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilaverasizlar. Bu videomizga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Bizda oddiy stol stullar bor, lola fason, kreslo fason hammasidan bor inshaalloh. Dastavka xizmatimiz viloyat markazimi, viloyat chekkasidan manzilingizgacha bepul, ya'ni tekin yetkazib beramiz. Narxi 850 dan boshlanadi. Ratanlarda oynasi kalyonniy bilan ko'rib turibsiz va tagida vakuumlargacha bor. Ko'pchilik vakuum qo'ymaydi. Bizanikida esa vakuumgacha bor va stullar, o'tiradigan stulda tagida kreslar bor. Ko'pchilik kres qo'ymaydi, o'tirganingiz rezina 3-4 oyga bormasdan osilib ketadi. Bizda kres esa ushlab qoladi. Ko'rib turibsizlar, temiriga kraskagacha sepganmiz. Narxi 2 400 000 so'mdan boshlanadi. Dastavka viloyatni istalgan joyingizgacha yetkazib beriladi. Konteyner temirlardan har xil mahsulotlarimiz bor. Karita deysizlarmi? Aravalar bitta balon, ikkita balon, katta balon, kichkina balon, oxirida molga, qo'yga hammasidan bor. Pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilsalaring, hamma ma'lumotlarni inshaalloh tashlab beramiz. Agar musofirchilikda bo'lsangiz, pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor. Telegramdan yozsalaring, barcha mahsulotlarimizni narxi bilan tashlab beramiz. Bizning filiallarimiz viloyatlarda ham ko'p. Agar shu nomerga telefon qilsangiz, manzilingizgacha tekin, ya'ni bepulga ham yetkazib beraveramiz.